Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Men ketgach yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Uyda yotibmanu sezib turibman, ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan, xasta shoiriga vido aytishib. Bor men uchun ham ularga qo'lqoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ularni men yana ko'ramanma, ayvondan odamdek kuzatolmadim. Kuz, to'ylar boshlandi, yuragim pora, bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar, mendan keyin ham bir kun bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan, erkam, mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. O'g'lim, o'g'lim, yaqinroq kel, qara ne savdo. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq, Lola, lolajonim, lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib borar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga, yorsa yoritsin, jismim o'z ulfati jondan tonmoqda.